Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Navbatdagi adabiyot darsimizni boshlaymiz. Aziz o'quvchilar, o'tilgan darsda sizlar bilan Zahiriddin Muhammad Boburning ruboylar bilan tanishayotgan edik. Bugun ushbu darsimizni davom ettiramiz. Qadrli o'quvchilar, o'tilgan darsda ushbu ruboysini tahlili bilan tanishgan edik. Ya'ni tole yo'qi jonimga baloliq bo'ldi. Har ishniki ayladim, xatoliq bo'ldi. O'z yerin qo'yib xin sori yuzlandim. Yo Rab, netayin, ne yuz qaroliq bo'ldi. Sizlar bilasizlarki, bu tole baxt degan ma'noni bildiradi deb tanishgan edik. Boburning baxti, demak, o'zining vatanida bo'lish ekan. Keling, shu o'rinda vatan degan, vatanparvarlik degan tushunchalarni ham takrorlab o'tsak. Qani aziz o'quvchilar, vatan nima o'zi? Vatanparvarlik nima? Toppa to'g'ri. Juda ko'pchiligingiz allaqachon vatan bo'y tug'ilib o'sgan joyimiz, kindik qonimiz to'kilgan joy deb javob berdingiz. Dar haqiqat, vatan inson tug'ilib o'sgan muqaddas zamin, tarixan ato etilgan makon. Ya'ni vatan degan so'zni biz arabchada lug'aviy ma'nosini o'rganganimizda makon degan ma'noni anglatar ekan. Qadrli o'quvchilar, inson dunyoga kelishi bilan vatanning oldidagi burchini, vazifalarini anglab boradi. Oilada bu tuyg'u shakllantiriladi. Vatanning eng kichik vatani bu oila sanalar ekan. Ota-ona bizga yashayotgan vatanimizni qanday qadrlashimiz to'g'risida ham nafaqat oilada, maktablarda ham ta'limda nima qilib boramiz? Buni mustahkamlab boramiz. Aziz o'quvchilar, vatan tuyg'usi, sog'inchi insonlarga bir umr hamroh bo'lar ekan. Bobur bejizga o'z ruboylarida o'kinib, o'ksinib, ya'ni juda ham vatanidan ayro yashaganligini nadomatlar bilan yozadi. Aziz o'quvchilar, sizga yana bir savol berilgan edi. Vatanparvarlik nima degan? Vatanparvarlik nima ekan? Demak, bu yerda sizlarga umumiy ma'noda yozilganki, kishilarning ona yurtiga sadoqati, ishonchi, unga qilayotgan fidoiligini biz vatanparvarlik deb atar ekanmiz. Dar haqiqat, aka-opalaringiz ham yurt uchun qilayotgan ishlarining barchasi bu vatanparvarlik sanalar ekan. Aziz o'quvchilar, mana ko'rib turibsizki, vatanni biz onaga qiyoslaymiz. Shuning uchun ham biz ona vatan deb ataymiz. Bejizga hadislarimizda ham vatanni sevmoq iymondandir deya ta'kidlanmaydi. Mana aziz o'quvchilar, vatan haqida fikrlarimizni bir jamlab oldik. Yana Boburning ruboylarini o'qishni davom etamiz. Har kim meni bilsa. Bu haqda Bobur shunday yozadi. Ey yil, borib ahbobimga nomimni degil. Har kim meni bilsa, bu payomimni degil. Mendin demagil, gar unutilgan bo'lsam, har kimki meni so'rsa, salomimni degil. Aziz o'quvchilar, keling birgalikda bu ayrim so'zlarning lug'ati bilan tanishib o'tamiz. Bu yerda, ya'ni payom xabar, yil shamol degan ma'noda. Endi har bir so'zini mazmuniga ahamiyat qaratamiz. Ey yil, demak ey shamol, borib do'stlarimga nomimni ayt. Ahbob do'stida aziz o'quvchilar. Har kim meni bilsa, bu payomimni degil. Biz yuqorida tanishdikki, payom xabar, darak degan ma'nolarni bildirar edi. Har kim meni tanisa, bu xabarimni ayt. Demak, u o'zi mana shunday shoh bo'lib Hindistonda katta bir sulolani tashkil etishiga qaramasdan o'zining vatanini juda ham qo'msaydi, vatanini sog'inadi. O'shanda hattoki yil deb shamollarda ham najot kutayotganligini siz guvohi bo'lib turibsiz. Mendin demagil gar unutilgan bo'lsam, bu yerda shoirning tushkunligini anglayapsizmi aziz o'quvchilar? Unutilgan bo'lsam, men aytib yurma, deb tushkunlik kayfiyatda aytayapti. Har kimki meni so'rsa, salomimni ayt. Agar meni kimda kim so'rasa, mening salomimni ayt. Aziz o'quvchilar, salom so'zining o'zini siz juda yaxshi bilasizki, tinchlik, xotirjamlik, salomatlik tilayman degan ma'noni anglatar edi. Demak, ko'ryapsizki, Bobur o'zi Hindistonda yurib, o'zining yurtdoshlarini, o'zining salomlarini, sog'inchli salomlarini bayon etmoqda. Keyingi ruboysiga e'tiboringizni qarating. Kim bor anga ilm talibi? Siz mana bu tasvirlardan ham ko'ryapsizki, ilmning sir sinoati cheksiz ekanligini. Ruboysiga e'tiboringizni qarating. Kim bor anga ilm talibi, ilm kerak.
O'rgan gali ilm talibi ilm kerak. Men talibi ilmu talibi ilmi yo'q. Men bor men ilm talibi ilm kerak. Aziz o'quvchilar, ushbu ruboysida ilm so'zlarining bir necha bor takrorlangani guvohi bo'lib turibsiz. Lekin har biri o'ziga xos ma'noda qo'llanilgan. Keling shu o'rinda ilm nima degan savolga javob topishga harakat qilaylik. Abdulla Avloniyning ilm haqidagi fikrlarini birgalikda o'qiymiz. Ilm deb o'qimak, yozmakni yaxshi bilmak, har bir kerakli narsalarni o'rganmoqni aytilur. Ilm inson uchun g'oyat oliy va muqaddas bir fazilatdir. E'tibor qaratyapsizmi? Muqaddas bir fazilatdir. Biz fazilatlarimiz bor-da, aziz o'quvchilar. Ya'ni mehribonlik, vatanparvarlik degan juda ko'p yaxshilik, rostgo'ylik fazilatlar. Mana shuning ichida eng oliysi bu ilm sanalar ekan. Zehnimizni, fikrimizni qilich kabi o'tkir qilur. Ilm bizning aqlimiz, idrokimiz, salohiyatimizni anglatib ko'rsatib turadigan, o'tkir qilib turadigan narsa bu ilm sanalar ekan. Savobni gunohdan, halolni haromdan, tozani murdordan ayirib berur. Ilmsiz inson mevasiz daraxt kabidir. Demak, inson ilmsiz bo'lsa, ko'p joyda pand yeyishi mumkin. Shuning uchun ham ilm to'g'risida Bobur ushbu ruboyini bayon etgan bo'lsa shubhasiz. Keling, o'sha ruboyining mazmunini birgalikda shahlab ko'ramiz. Kim bor anga ilm talabi ilm kerak. Inson borki, har bir kishiga ilm kerak, ilm istaydi deyapti. O'rgangali ilm talabi ilm kerak. Ilm xohlovchisiga o'rganish uchun ilm kerak. Demak, ilm talib degani bu xohlovchi degan ma'noda kelyapti aziz o'quvchilar. Ilm xohlovchilarga o'rganish uchun ham ilm kerak. Biz yuqorida tasvirda ko'rdikki, ilmning cheksizligini san'atda ham o'rganayotgan fanlaringiz hammasi ilm olishga qaratilgan. Davom etamiz. Men talibi ilm talibi ilmi yo'q. Ya'ni aytayaptiki, men ham ilm olishni xohlayman, ammo ilm yo'q. Uning o'sha vatanidan ayro yashaganligini mana shu o'rinda ham alohida ta'kidlayapti. U bizga ma'naviy xazina Bobur nomi ruboylarini qoldirishiga qaramasdan ham katta bir sarkarda, davlat arbobi, musiqa shunos, shoh, shoir deb atayapmiz. Shunda ham u o'zini men ilm xohlayman, ammo ilm yo'q deb ta'kidlayapti. Men bor men ilm talibi ilm kerak. Ya'ni men bor men ilm xohlovchilardan menga ham ilm kerak degan mazmunda ushbu misralarni bayon etadi. Davom etamiz. Boburning qaysi bir ruboyisini o'qib ko'rmangki, Bobur o'zini qahramon deb biladi. Ruboyni siz o'tilgan darsda sizdan gaplashgandek aziz o'quvchilar, 4 ta misraga jamlangan, tugallangan fikrni bildiradigan falsafiy, axloqiy mazmunda, ta'limiy mazmunda yoziladi degan edik. Bu ruboylarda ham siz guvohi bo'lib turibsizki, ichida bir qahramon yoritiladi. Bu hammasi hasrat bilan yozilgan, o'zining yurtiga sog'inchi bilan yozilgan misralar ekan. Qahramon shoirning o'zi deb aytyapmiz. E'tibor qiling. Davron meni o'tkardi saru somondin. Oyirdi meni bir yo'li xonumondin. Gah boshimga toj, gah baloyi tana. Nelarki boshimga kelmadi davrondin. Keling aziz o'quvchilar, ushbu ruboyining ham mazmunini sharhlashga harakat qilamiz. Ya'ni davron bu yerda davr, taqdir degan ma'noda kelyapti. Taqdir meni sinadi davlat bilan, armon bilan. Bu yerda saru degani siz bilasizki, boylik, davlat degan ma'noda kelyapti. Somon qanday rangda bo'ladi aziz o'quvchilar? Sariq rangda bo'ladi. Bu sariqlik insonning zafaronlik, qayg'ulik belgisi sifatida saru somondin, ya'ni davlat ham armon bilan meni sinadi taqdir deyapti. Ayırdı meni bir yo'li xonumondin, ya'ni ayırdı meni bir yo'la borlig'imdan. Aziz o'quvchilar, Boburning borlig'i uning vatani edi. Borlig'i uning oilasi edi, vatani edi. Gah boshimga toj mazmuniga e'tibor qarating. Gohida boshimga toj kiydirdi, gohida turli malomat tana, bu yerda malomat degan ma'noda kelyapti aziz o'quvchilar. Siz bilasizki, Hindistonda podshoh bo'lib o'tirganda turli xil hattoki malomatlarga ham qolgan ekan. Nelarki kelmadi bu taqdirdan, ya'ni aytayaptiki, neki boshimga kelmadi davrondin.
mana shu taqdirdan, mana shu kunlardan, mana shu boshimga, hayotimga yozilgan taqdirdan juda ko'p narsalarni ko'rdim degan mazmunda ushbu misralarni bitiyapti. Yuqorida sizlar bilan 12 yoshida taxtni boshqarishga majbur bo'lgan degan edik. 12 yoshda katta bir davlatni boshqarishning o'zi bo'lmaydi aziz o'quvchilar. Mana aziz o'quvchilar, darsligingizda berilgan ruboylarning mazmuni bilan tanishishga harakat qildik. Zahiriddin Muhammad Bobur 1530-yil 26-dekabrda Agrada vafot etadi. Aziz o'quvchilar, mana sizlar tasvirda ko'rib turibsizki, bu ziyoratgohlari, ya'ni Qobulga ko'chirilgan Qobuldagi ziyoratgohlari Boburning vasiyatiga muvofiq farzandlari uning xokini Qobulga keltirishgan. Bugungi kunda Boburning xoki Qobulda. Aziz o'quvchilar, Zahiriddin Muhammad Boburni e'zozlash, e'tirof deganda shu narsani anglaymizki, Bobur haqidagi filmlarni ko'rgansiz, kitoblarni o'qigansiz. Mana siz tasvirda ko'rib turibsizki, Pirimqul Qodirovning sizlarga bu yerga ikkita manbasini qo'ydim, ya'ni Yulduzli tunlar hamda Avlodlar devoni. Asarlarda, ya'ni Boburning otasi Umar shayxning jarlikka qulab vafot etganligi, o'sha paytdagi voqealar batafsil yoritilgan. Shuningdek, aziz o'quvchilar, Andijonning markaziy ko'chasi, Xonobod va Toshkent shahridagi istirohat bog'iga Bobur nomi berilgan va haykallari o'rnatilgan. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasida Bobur nomidagi medal ta'sis etilgan ekan. Siz buni haykallarini ham tasvirda guvohi bo'lib turibsiz. Keling, shu xulosa o'rnida darsimiz yakunida men ayrim Boburning hayoti va ijodiga oid sanalar, ya'ni yillarni ta'kidlayman. Siz bu yil voqeada qanday voqealar ro'y berganligini topishga harakat qilib ko'ring. Birinchisi, 1483-yil. Siz darhol nima dedingiz? 14-fevralda Andijonda tug'ilgan deb javob berdingiz. Barakalla. Ikkinchi yilni aytaman. 1494-yilda. Nima bo'lgan ekan aziz o'quvchilar? Otasi vafot etib, 12 yoshda taxtni boshqarishga majbur bo'ladi. Keyingi yilda, ya'ni 1503-yil. Darsliklaringizda o'qidingiz aziz o'quvchilar. Jayxunni kechib, Qobul va G'aznani qo'liga kiritgan ekan. 1526-yilda esa aziz o'quvchilar, qanday voqea sodir bo'lgan edi? Hindistonni zab etib, Boburiylar sulolasiga asos solgan ekan. 1530-yilda esa hozirgina tanishdik sizlar bilan. Darsimiz yakunida 26-dekabrda Agrada vafot etgan ekan. Mana aziz o'quvchilar, Boburning hayoti, ijodi, ruboylari bilan batafsil tanishga harakat qildik. Siz o'zingiz ham mustaqil o'qishga, darsliklaringizda bergan ruboylarning mazmunini sharhlashga harakat qilib ko'ring. Sizlarga bu qiyinchilik tug'dirmaydi. Siz o'ylaysizki, bu tushunarsiz so'zlar deb o'ylashingiz mumkin. Lekin o'sha davrning tilini siz bilishingiz kerak ekan aziz o'quvchilar. Shuning uchun ham siz darsliklaringizga tagida lug'atlar bilan darsligingizda bayon etilgan. Darsimiz sizlarga tushunarli bo'lgan bo'lsa, mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni yozib oling. Zahiriddin Muhammad Boburning qaysi ruboyisida vatan sog'inchini kuzatdingiz? Fikringizni asoslab bering. Aziz o'quvchilar, ikkinchi mustaqil topshiriqni yozib oling. Boburning qaysi fazilati sizda katta taassurot qoldirdi? Fikringizni yozing. Mana sizlar ruboyisi bilan tanishayotganingiz aziz o'quvchilar, uning fazilatlarini anglab bordingiz. Rostgo'ylik to'g'risidagi yozgan fikrlarini, vatandan ayrilib yurganda sog'inchini, vatanni qadrlashni, vatanning qadriga yetishni, tinchlikni asrash to'g'risidagi ruboylarni o'qib chiqdingiz. O'sha ruboylarda keltirilgan fazilatlardan qaysi biri sizga yoqdi? Fikringizni yozing. 3-chi topshirig'imiz esa Zahiriddin Muhammad Bobur haqida qaysi badiiy film suratga olingani haqida ma'lumotlarni aziz o'quvchilar internet saytlardan bir topishga harakat qiling. Shuning bilan bugungi adabiyot darsi uchun ajratilgan vaqtimiz yakunlandi. Men sizlarga ishonamanki, bugun adabiyotimizda berilayotgan nafaqat bugungi umumiy adabiyot darsida maqsadi bo'lgan sizlarga ezgulik to'g'risidagi fazilatlarni siz anglab boryapsiz va kundalik hayotingizda qo'llay olasiz deb o'ylayman. Shuning bilan darsimizni yakunlaymiz. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum, bilimga chanqoq aziz o'quvchilar.
Matematika dersimizni boshlaymiz. Darsligingiz va o'quv qarorlaringiz tayyor bo'lsa, bugungi sana bilan darsimizning mavzusini yozib oling. Mavzu aralash sonlarni qo'shishga doir masalalar yechish bilan davom ettiramiz. Aziz o'quvchilar, biz o'tgan darsda aralash sonlarni qo'shish mavzusi haqida gaplashgan edik. Mana bu ko'rib turganingizdek esa misol o'tilgan mavzuda esa ularni to'g'ri to'rtburchaklar shaklida va qanday qo'shish usullarini o'rgangan edik. 2 butun 5 dan 2 qo'shamiz 1 butun 5 dan 1 sonlarning yig'indisi. Yana bir bor takrorlaymiz. Bu to'g'ri to'rtburchaklarimizda mana bu berilgan butun shakllarimiz 2 butunni bildiryapti. Va mana bu keyingi shaklimiz esa 5 ta teng bo'laklarga bo'lindi, lekin ulardan ikkitasi bo'yalganligi uchun 2 butun 5 dan 2 deb belgilab oldik va ularni geometrik shakllarda tasvirlab oldik. Endi esa keyingi shaklimizni oladigan bo'lsak, mana bu 1 butun, ya'ni keyingisi esa 5 ta teng bo'laklarga bo'linib, bitta bo'lakni bo'yalyapti. Buni esa 1 butun 5 dan 1 deb belgilab oldik. Buni esa geometrik shakllarda tasvirladik. Endi bu shakllarni qo'shayotganimizda esa 3 butun 5 dan 3 ni hosil qilgan edi. Endi ularni mana bu qo'shish usulida oladigan bo'lsak, aralash sonlarni qo'shayotganimizda bu aralash sonimiz yig'indi ko'rinishda, ikkinchi aralashimiz ham esa yig'indi ko'rinishda tasvirlanyapti. Buning uchun butun sonlarga butun sonni, kasr sonlarga kasr sonlarni qo'shib, ularga esa mana bu chiqqan natijamizni bir-biriga qo'shar edik. Va hosil bo'lgan natijamiz 3 butun 5 dan 3 ga teng edi. Yoki bo'lmasa ularni qisqacha ko'rinishi esa qanday usulda edi aziz o'quvchilar, bir yodga olingchi. Mana berilgan aralash sonimiz qo'shilyapti ikkinchi aralash sonimizga. Bunda esa butun sonlarni butun sonlarga qo'shar ekanmiz va kasr sonlarimizni esa kasr sonlarimizga qo'shar ekanmiz. Natijada esa aziz o'quvchilar, xuddi birinchi qo'shish usuli kabi bu ham 3 butun 5 dan 3 ga teng edi. O'tilgan mavzu yodingizga tushgan bo'lsa aziz o'quvchilar, keling endi ularni darsligingizga berilgan misol va masalalar bilan davom ettiramiz. Birinchi masala. Rasmlarni tegishli shakllar bilan to'ldiring va ular yordamida amallarni bajaring. Mana ko'rib turganingizdek, biz geometrik shakllarimizdan eng ko'p foydalanadigan bu doira shaklini tasvirlab oldik. Doira shaklimiz butun, butun va bir bo'laklarga bo'lingan bir qismi olinyapti. Biz buni qanday qism deb yozib olar ekanmiz? Barakalla. Butun, butun, ikki butun. Mana bu bo'laklarni to'rga bo'lganimizda bu bir bo'lagi to'rdan birni tashkil qilyapti. Endi esa aziz o'quvchilar, keyingi shaklimizga diqqat bilan e'tibor qiling. Bitta doiramiz bir butunni bildiryapti. Ya'ni ikkinchi doiramiz teng to'rtta bo'lakka bo'linganda, ularni teng yarmi ikkita bo'lagi olganda to'rdan ikkini tashkil qilyapti. Endi mana bu berilgan doiralarni biz aralash sonlarni qo'shish kabi qo'shganimizda esa natijamiz mana ko'rib turganingizdek 3 ta doira va 4 dan 3 ni hosil qildi. Endi esa navbatdagi doiraga diqqat bilan e'tibor qiling. Ya'ni 3 ta butun doira tasvirlanyapti. 4-chi doiramiz esa bu bo'laklardan 6 ta bo'lakka bo'linib, bo'laklardan 5 tasi olinganligi uchun esa biz uni aralash son ko'rinishda qanday tasvirlab olishimiz kerak ekan. Endi diqqat bilan e'tibor qiling. Keyingi shaklimiz esa 6 ta bo'lakdan 3 ta bo'lagi olinyapti va ularni mana bu yig'indi ko'rinishda tasvirlab oldik. Endi aralash sonimiz 3 butun 6 dan 5 chap tarafda turgan bu shakllar. Keyingisi esa qo'shamiz 6 dan 3 ni. Endi esa aralash sonimizni kasr qismimizga qo'shganimizda aziz o'quvchilar nechiga teng ekan? Barakalla. 3 butun 6 dan 8 ga teng ekan.
Va uni endi esa mana bu kasr qismimiz noto'g'ri kasrga aylanganligi uchun 8 ni 6 ga bo'lamiz, u bitta butun va 6 dan 2 qismi qolyapti. Natijada bu doiralarimiz 4 butun 6 dan 2 aralash son hosil bo'ldi ekan. Aziz o'quvchilar, endi navbatdagi masalaga e'tibor qiling. To'g'ri to'rt burchakning eni 5.13 dan 6 desimetr, bo'yi esa 9.13 dan 7 desimetr. To'g'ri to'rt burchakning perimetrini toping. Mana ko'rib turganingizdek, sizda to'g'ri to'rt burchak tasvirlangan va nimani topish talab etilyapti? Ya'ni uning perimetri P'ni topish talab etilyapti. P'ni topishimiz uchun esa biz bilamizki, tomonlarning yig'indisiga teng edi. To'g'ri to'rt burchakda 2 ta eni va 2 ta bo'yi bo'lganligi uchun biz buni mana bunday ko'rinishda yozib oldik. Ya'ni A qo'shuv A qo'shuv B va qo'shuv B. Bu degani 2 ta tomoni va 2 ta bo'yiga tengligi ma'lum ekan. Endi esa ularni mana bu shaklimiz, ya'ni geometrik shaklimizda tasvirladik. A teng ekan 5.13 dan 6 desimetrga, B esa 9.13 dan 7 desimetrga teng ekan. Endi esa aziz o'quvchilar, mana bu formulamizda xuddi yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, 2 ta A va 2 ta B bo'lganligi uchun tomonlarning yig'indisini esa 2 tadan deb yozamiz. P teng deymiz. Mana ko'rib turganingizdek, 2 ta A, ya'ni 2 ta tomoni 5.13 dan 6 qo'shilgan 5.13 dan 6 va qo'shamiz ikkinchi 2 ta tomonini. Ya'ni bu ham 9.13 dan 7 qo'shilgan 9.13 dan 7. Endi aziz o'quvchilar, ko'rib turganingizdek bizda 4 ta aralash son hosil bo'lyapti. Buni ham esa qo'shish amalini siz yuqoridagi mavzularda va avvalgi masalalarimizda o'rgangansiz. Buning uchun esa birinchi mana bu berilgan aralash sonimizni qo'shib olamiz. 5 ga 5 butunga 5 butunni qo'shsak 10 butun va ularning kasr qismlari esa 13 dan 12 ni ifodalayapti. Keyingisi esa 9 ga 9 ni qo'shsak 18, ularning kasrlari esa 13 dan 14 ga teng ekan. Endi bu chiqqan natijalarimizni, ya'ni 10 ni 18 ga qo'shganimizda 28 hosil bo'lyapti. Ularning yonidagi kasr qismlari esa 26 taqsim 13 ga teng. Biz bilamizki, 26 ni 13 ga bo'lsak 2 ga teng. Chiqqan natijamizni 28 ga qo'shganimizda javobimiz 30 desimetrga teng ekan. Javob perimetrimiz esa 30 desimetrga tengligi kelib chiqar ekan. Aziz o'quvchilar, bu kabi masalalar sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, navbatdagi darsligingizda berilgan 166 misolga diqqat bilan e'tibor qiling. Berilgan 2 ta kasrlar yig'indisi va butun son. Buni ham bilamizki, avvalgi mavzularda ularni qanday ishlash uslubini. Buning uchun esa aziz o'quvchilar, butun sonimizni birinchi yozib olib, keyin esa ularni kasr qismlarini qavslarga olib, yig'indi ko'rinishda yozib olar ekanmiz. Endi butun sonini o'zini yozib, mana bu kasrlarni qo'shganimizda 9 dan 6 ni hosil bo'lyapti. Natijada butun sonni kasr qismga qo'shganimizda aralash son 1.9 dan 6 hosil bo'lar ekan. Endi esa aziz o'quvchilar, navbatdagi misolga e'tibor qiling. Butun sonimiz o'rtada kelyapti va chetlarida esa kasr qismlari. Endi buni ham yozib olishimizdan oldin butun sonini tengdan keyin yozib olamiz va qolgan qismlarini esa, ya'ni qavslarga olib, yig'indi ko'rinishda ifodalar ekanmiz. Buni ham birinchi 3 ga qo'shamiz va kasr qismni 11 dan 7 ni qo'shganimizda aralash son 3.11 dan 7 hosil bo'lar ekan. Navbatdagi misolimiz esa ko'rib turganingizdek, endi aralash sonlar bilan kasr, ya'ni qismlari qo'shilyapti. Bunda ham esa birinchi o'rinda butun sonini o'zini yozib, kasr qismlarimizni 3 ta yig'indi ko'rinishda, ya'ni birinchi qo'shiluvchi, ikkinchi qo'shiluvchi va uchinchi qo'shiluvchi ko'rinishda qavslarni ichida yig'indi ko'rinishda yozib oldik. Endi esa 1 ni qo'shamiz va qavsni ichidagi yig'indimiz 12 dan 7 ga teng ekan. Butun songa 12 dan 7 ni qo'shganimizda 1.12 dan 7 hosil bo'lar ekan.
Aysa o'quvchilar, bu kabi misollar sizga tushunarli bo'layotgan bo'lsa, navbatdagi misolga e'tibor qiling. Endi esa aziz o'quvchilar, mana bu butun sonimiz boshida kelyapti va kasr qismlari esa butun songa qo'shilyapti. Buning uchun esa 12 ni o'zini yozib olib, ya'ni butun qismni yozib, kasr qismlarini qavsga yig'indi ko'rinishda yozib oldik. Buni 12 ga qo'shamiz. Qavs ichidagi natijamiz 6 dan 6 ga teng ekan. Biz bilamizki, har sonni, ya'ni har qanday sonni o'z-o'ziga bo'lganimizda bu 1 ga teng ekan. 6 ni 6 ga bo'lsak 1, 12 ga 1 ni qo'ysak javob o'z-o'zidan ma'lumki 13 ga teng ekan. Aziz o'quvchilar, endi navbatdagi misollarga e'tibor qiling. Aralash sonlarni qo'shish usullari. Bunda ham esa biz yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, aralash sonlarimiz 3 ta berilgan ekan. Ya'ni ko'rib turganingizdek, birinchi aralash son, ikkinchi va uchinchi aralash son. Buni endi siz to'g'ridan to'g'ri qo'shish usulini bilasiz. Ya'ni 5 ga 2 ni qo'shamiz 7, 7 ga 1 ni qo'shamiz 8 ekan. Kasr qismlarini qo'shayotganimizda maxrajlar o'zgarishsiz qolyapti. Suratida turgan qo'shiluvchilar esa yig'indini hosil qilyapti. Ya'ni 5 ga 1 ni qo'shamiz 6, 6 ga 2 ni qo'shamiz 8. O'qilishiga diqqat bilan e'tibor qiling. 8 butun 9 dan 8 deb o'qilar ekan. Navbatdagisi esa 7 butun 3 dan 1 qo'shilgan 4 butun 3 dan 1 va qo'shilgan 1 butun 3 dan 2. Qani aziz o'quvchilar, bir o'zingiz qo'shib ko'ringchi. Barakalla, 7 ga 4 ni qo'shamiz, keyin esa 1 ni qo'shib olamiz. Natijada esa bu 12 butunni bildiryapti. Kasr qismlarni qo'shayotganimizda esa mana bu suratlari 1 ga 1 ni qo'shsak 2, 2 ga 2 ni qo'shsak 4 hosil bo'lyapti. Aziz o'quvchilar, bu aralash sonimizda agar sizda ifodaning qiymati so'ralayotgan bo'lsa, 4 ni 3 ga bo'lganingizda, ya'ni 1 butun 3 dan 1 hosil bo'ladi. Natija esa javobi 13 butun 3 dan 1 hosil bo'ladi. Masalaning shartida aralash son ko'rinishda so'ralayotganligi uchun biz uni faqat aralash son ko'rinishda yozib oldik. Aziz o'quvchilar, endi 12 butun 4 dan 3 hosil bo'lyapti. Natijada mana bu kasr qismimiz noto'g'ri kasrga aylanganligi uchun 4 ni 3 ga bo'lsak 1 va uning qolgan kasr qismi 3 dan 1 ga teng. 12 dan, ya'ni 12 ga mana buning 1 butun qismini qo'shsak 13 ga teng, qolgan kasr qismi esa 3 dan 1. O'qilishi 13 butun 3 dan 1 ga teng ekan. Endi esa navbatdagi misolga e'tibor qiling. 4 butun 19 dan 5 qo'shilgan 6 butun 19 dan 1 qo'shilgan 3 butun 19 dan 2. Buni ham o'z-o'zidan qo'shish usulini bilamiz. Ya'ni 4 ga 6 ni qo'shamiz va 3 ga qo'shganimizda 13 butunni hosil qilyapti. Kasr qismlar esa 5 ga 1 ni qo'shsak 6, 6 ga 2 ni qo'shsak 8. Bir xil maxrajlilar bo'lganligi uchun maxraj o'zgarishsiz, ya'ni 19 ga teng deb yozilar ekan. O'qilishi 13 butun 19 dan 8 deb o'qilar ekan. Endi esa navbatdagi 8 butun 21 dan 11 qo'shilgan 2 butun 21 dan 6 qo'shilgan 1 butun 21 dan 4. Buni ham qo'shganimizda esa aziz o'quvchilar, 8 ga 2 ni qo'shsak 10, 10 ga 1 qo'shsak 11 ga teng. Endi esa mana bu kasr qismlarini qo'shayotganimizda esa 11 ga 6 ni qo'shsak 17, 17 ga 4 ni qo'shsak 21 ga teng ekan. Ya'ni bu esa noto'g'ri kasrni tashkil qilyapti. 21 ni 21 ga bo'lsak 1 ga teng, 11 ga 1 ni qo'shsak 12 ga teng ekan. Aziz o'quvchilar, bu kabi misollarni ishlayotganingizda mana shu butun sonni kasr qismiga diqqat bilan e'tibor qiling. Chunki ularga siz ishlayotganingizda misolingiz noto'g'ri chiqishi mumkin. Agar ular oddiy kasr, ya'ni to'g'ri kasrni tashkil qilayotgan bo'lsa, o'z-o'zidan aralash sonlar shu holatida qoladi. Agar u noto'g'ri kasr bo'lsa, ularga bir soni, ya'ni nechiga bo'layotgan bo'lsangiz, to'liqsiz bo'lma nechiga teng bo'lsa, o'sha sonni yonida turgan butun songa qo'shib, qolgan, ya'ni qoldig'ini suratga, bo'luvchisini esa maxrajga yozib qo'yishni yodingizdan chiqarmang.
Qaysi o'quvchilar? Endi navbatdagi misollarimizga e'tibor qiling. Bu esa sonli labirint deyiladi. Bu labirintlik sonli misollarimiz esa aylana shaklida tasvirlangan. Bu aylanamizning tashqi tarafida ko'rib turganingizdek aralash sonlar va kasrli sonlar berilgan. İçki aylanamızda ise mana bu aralash va kasr sonlar berilgan. Siz mana shu berilgan aralash va kasr sonlarini qo'shganingizda mana bu aylanamizda ichida turgan ikki sonni kelib chiqish kerak. Ya'ni siz ularni to'g'ri tanlay olishingiz kerak. Tanlaganingizda ularning qiymati 2 ga teng bo'lishi kerak. Sizga masalan sharti tushunarli bo'lgan bo'lsa, diqqat bilan e'tibor qilib ularni ishlash uslubiga qarang. Birinchi, oldik mana bu tashqi aylanada turgan 1.7 dan 4 ga qo'shyapmiz, qaysi qismni qo'shyapmiz? Ya'ni uni ichki tarafida turgan kasr qism, ya'ni 7 dan 3 qism, ya'ni oddiy, ya'ni to'g'ri kasr deya qolaylik buni, to'g'ri kasrni qo'shyapmiz. Natijada ularni qo'shayotganimizda bilamizki, butun son o'zi yoziladi, chunki ikkinchi kasrimizda butun son yo'q. Va kasr qismlarini qo'shayotganimizda 4 ni 3 ga qo'shsak 7. Maxraj o'zgarishsiz qolyapti. 7 ga 7 ni bo'lsak 1. Yonidagi butun songa 1 sonini qo'shganimizda 2 sonimiz kelib chiqdi. Chunki so'ralayotgani bu 2 son edi. Endi esa navbatdagi tanlab olingan kasr qismlarga qarang. 8 taqsim 7. 8 taqsim 7 mana aylanamizning tashqi tarafida turibdi. Keyingisi esa 6 taqsim 7 mana ichki tarafida turibdi. Ularni qo'shayotganimizda esa siz o'quvchilar bu bir xil maxrajli kasrlarni qo'shish amaliga o'xshadi. Endi unda ham bajarayotganimizda maxrajlarimiz o'zgarishsiz qolib, birinchi qo'shiluvchi va ikkinchi qo'shiluvchini qo'shganimizda 14 hosil bo'lyapti. 14 ni 7 ga bo'lganimizda 2 kelib chiqar ekan. Endi esa navbatdagi misolimiz 1 taqsim 4 yoki 4 dan 1 qo'shilgan 1 butun 4 dan 3 ularni ham qo'shganimizda esa butun qismlarni o'zi yozilib kasr qismlarni qo'shganimizda 4 dan 4 ya'ni 4 taqsim 4 ni hosil qilyapti. Bu ham esa bu 1 1 ga 1 ni qo'shsak 2 hosil bo'lyapti. Ko'rib turganingizdek, ya'ni aylanalarning ichida turgan qizil rangdagi son 2 hosil bo'ldi. Endi esa navbatdagi 5 taqsim 4 yoki 4 dan 5 qo'shilgan 3 taqsim 4 yoki 4 dan 3 o'qilishlarga esa o'quvchilar diqqat bilan e'tibor qiling. Endi esa ularni qo'shayotganimizda esa bu ham bir xil maxrajli kasrlar. Maxraj o'zgarishsiz qolyapti va esa suratidagi turgan 8 ya'ni yig'indi hosil bo'ldi. 8 ni 4 ga bo'lsak 2 ya'ni natijasi 2 ga teng ekan. Endi keyingi sonli labirintimizga e'tibor qiling. U ham esa aylanalarda tasvirlanyapti. Aylanalarning tashqi tarafida sonli, ya'ni aralash sonlarimiz va kasr sonlarimiz to'g'ri va noto'g'ri kasrlar ham berilgan. Endi ularni yechayotganingizda aylanalarimizda ichidagi ya'ni 3 sonini hosil qilishimiz kerak. Qanday hosil qilishimiz kerak? Biz ularni to'g'ri tanlay ola bilishimiz kerak. Ana undan keyin 3 soni kelib chiqadi. Aziz o'quvchilar, ularni ishlash uslubiga e'tibor qiling. 2 dan 3 qo'shilgan 1 butun 2 dan 1. Ya'ni qo'shayotganimizda esa butun sonni o'zi yoziladi va kasr qismlarini qo'shayotganimizda esa 4 taqsim 2 hosil bo'ldi. 4 ni 2 ga bo'lsak 2, yonidagi butun songa qo'shganimizda esa 3 soni hosil bo'ldi. Endi esa navbatdagisiga e'tibor qiling. 1 butun 6 dan 4 qo'shilgan 6 dan 8. Bunda ham esa butun sonni o'zi yoziladi va kasr qismlarini qo'shayotganimizda 12 ga teng. Maxraj esa o'zgarishsiz qolyapti. Butun sonni o'zi yoziladi. 12 ni 6 ga bo'lsak, 2 tadan 1 ni 2 ga qo'shsak esa 3 ga teng ekan. Endi esa navbatdagisiga e'tibor qiling. 1 butun 6 dan 1 qo'shilgan 1 butun 6 dan 5. Bunda ham esa aziz o'quvchilar, mana ko'rib turganingizdek, butun sonlarni butun songa qo'shamiz. Ya'ni 1 ni 1 ga qo'shganimizda 2 hosil bo'lyapti. Kasr qismlarni qo'shganimizda esa bu maxrajlar o'zgarishsiz qolib, suratida turgan 1 qo'shamiz 5 ga. Bu esa 6 taqsim 6 ni ifodalayapti. Natijada esa 2 butunga qo'shamiz 6 taqsim 6 ni, bu esa 3 ga teng ekan.
Navbatdagi sessiya o'quvchilar 2.2 dan 1 qo'shilgan 2 dan 1. Buni ko'rib turganingizdek, 2 butun sonini o'zi yoziladi, chunki keyingi kasrimizda butun son yo'q. Shuning uchun ham 2 ni o'zini yozib, kasr qismlarini qo'shganimizda esa 2 taqsim 2 ni hosil qiladi. 2 ni 2 ga bo'lganimizda 1 va 2 butunga qo'shganimizda esa 3 ga tengligi kelib chiqar ekan. Aziz o'quvchilar, bugungi mavzu sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni daftaringizga yozib oling. Aralash sonlarni qo'shishga doir 10 ta misollar tuzing. Ya'ni siz ularni qo'shayotganingizda ikkinchi kasrimizda kelayotgan noto'g'ri kasrlarga va aralash kasrlarning 3 ta keladimi, 4 ta keladimi va 2 ta keladimi oldin butun qismlarni yig'indi ko'rinishda butunni butunga qo'shib va kasrlarimizni kasrga qo'shib, ana undan keyin aralash son ko'rinishda belgilab olishni yodingizdan chiqarmang. Shuning bilan bugungi matematika darsimizni yakunlaymiz. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, omon bo'ling. Hello pupils, I'm glad to see you again and let's start our English lesson. Assalomu alaykum qadrli o'quvchilar, sizlarni yana ko'rib turganimdan xursandman. Ingliz tili darsimizni boshlaymiz. Today's theme is lesson 4, I like music, page 51. As usual, we will start the lesson with checking the self-study task. Odatdagidek, darsimizni uyga vazifani tekshirishdan boshlaymiz. So, you needed to complete the sentences and now let's check it. The first one, does she like roller skating? The second, do you like the long jump? The third one, do you play cards? Number four, does she fly a kite? The fifth one, do you go fishing? And number six, does she jump a rope? The seventh, do you like the high jump? And the last one, does she ride a skateboard? Hopefully you have the correct answers. Now we will begin today's lesson. In this activity, please try to guess the genre of music. Look at the pictures and match them to the words. You can see classical, pop music, rock music and jazz. And what do you think? Which picture is suitable for the word, for example, classical or pop, rock or jazz? If you have done it, it's time to check your answers. Yes, you can see A picture is jazz music and B picture is pop music and C picture is example for classical music and the last one is D picture and it's called rock music. Good job! In the next activity, we will try to find the hidden words. Keyingi mashqimizda biz harflarni o'rni almashtirilib bekitilgan so'zni topishga harakat qilamiz. And one tip is for you. And there are given genres of music. Demak, bu yerda faqat musiqaning janrlari bekitilgan. The first one, you can see K-O-R-C. And the correct answer is rock. Yes. Here was hidden the word rock.
The next one, Z, A, J, Z, and we can easily find it that it is jazz. The third one, which word is hidden here? Yes, you are right. It is classical. And the last one, you have found it easily. It's pop music. Good. Now we will listen to several pieces of music, and your task is to find out what genres does it belong to. Now let's start. The first piece of music. In the next task, you need to complete the sentences using the words from the cloud. Keyingi mashqimizda berilgan gaplarni bulutchani ichidagi so'zlardan foydalangan holda to'g'ri to'ldirishimiz kerak bo'ladi. And you have some seconds to do this task. Demak, sizlarga bu mashqni bajarish uchun bir necha soniya beriladi. If you have done it and ready to check, let's check your answers. What do you do in the evening? Siz kechqurun nima bilan shug'ullanasiz? I listen to music. Men musiqa tinglayman. What kind of music do you like? Sizga qanday musiqa yoqadi? I like classical. What about you? Menga klassika yoqadi. Sizgachi? Here, I like jazz. Menga jazz yoqadi. I do too or I don't. Menga ham yoki menga yoqmaydi degan variantni tanlashingiz mumkin. Now let's read Lucy's letter and find out her favorite music. Hozir birgalikda Lucy'ning xatini o'qiymiz va uning sevimli musiqasi qaysi ekanini topamiz. Are you ready? Let's read. Dear Aziz, thank you for your letter. I like reading about your hobbies. I like listening to music. My favorite music is pop. I don't like jazz or rock. My favorite singer is Whitney Houston. I like her singing. She's fantastic. What's your favorite music? And who is your favorite singer? Please write to me soon. Love, Lucy. And what do you think? Have you found Lucy's favorite music? Yes, of course. Her favorite music is pop music. Demak, xatdan kelib chiqib shuni aytamizki, Lucy'ning sevimli musiqasi bu pop musiqa ekan. Now, let's move on to the next activity. Here, we need to complete the sentences according to Lucy's letter. Berilgan matnni xat asosida to'ldirishimiz kerak. Let's start. Here we have the verb likes. So here we write Lucy. Lucy likes pop music. Demak, xatdan kelib chiqib, Lucy pop musiqani yoqtiradi deb to'ldirdik. Now again, try to continue independently and try to complete the sentences on your own. Then we will check it together. Have you written and are you ready to check? Good. Let's check. Lucy likes pop music, but she doesn't like jazz or rock. Her favorite singer is Whitney Houston. Lucy likes listening to music. Pupils, if you have done in this way, you have
the correct answers. In the next task, you need to read the dialogue and guess the names. Keyingi mashqimizda dialogni o'qiymiz va rasmlarni to'g'ri topishga harakat qilamiz. Let's read the dialogue together. Madina, I play the Doira. What about you? Kamola, I don't play the Doira, but I play the piano. What about you, Anwar? Anwar, I play the guitar and my brother does too. Here, I would like to remind you that you must use the definite article the with the names of musical instruments. Demak, qadrli o'quvchilar, musiqa asboblari bilan biz har doim the artiklini ishlatamiz. The doira, the guitar, the piano, etc. Now we have read the dialogue and please guess the names. Dialogni o'qib oldik. Endi rasmlarga o'zingiz ismlarni yozib chiqing. And now let's check your answer. The first photo, the boy with the guitar is Anwar, because Anwar said that he plays the guitar. The second photo, who is it? Is she Madina or Kamala? You are right, it's Kamala. Because I don't play the doira, but I play the piano is Kamala's words. And the last picture is Madina, because Madina plays the doira. And it's time for self-study task. Your task is to complete the letter. Uyga vazifangizda berilgan xatni mos keladigan so'zlar bilan to'ldirishingiz kerak bo'ladi. And that's all for today. It's time to say goodbye. See you next time. Goodbye.